O'tirish uchun ruxsat qilamiz. Farruxbek Dilnazaxon o'tirib oling. Charchab qolmang. Yana bir bor barchangizga yaxshi kunlar, go'zal tantanalar qutlug' bo'lsin. Keling, qadr baland qadrdonlarim, sizni ko'p kutmagan holda bugungi kechamizning tashkilotchilari bilan tanishtirib o'taman. Siz bizga yelib yugurib xizmat qilayotgani, boshqa to'yxonalardan o'zini dizayni, go'zalligi, latofatliligi, savlatliligi bilan, viqori bilan ajralib turuvchi to'yxonamiz, saltanatlar sultoni bo'lgani, Xo'jaqul ota to'yxonasi rahbariyatiga, chaqqon ipchil ishchi xodimlariga tashakkur deymiz. Qolaversa, mana shu chiroyli qasrimizni darvozasidan kirishingiz bilan chiroyli yo'lakni bezab Aira dizayner yigit qizlari, Elmurod akamiz boshlig'idagi Aira dizayner yigit qizlariga, tezkor fotostudiyasi qizlariga ham tashakkur deymiz. Azlari, o'zbegimni xonadonida to'y boshlandimi? Tantana boshlandimi? Mana shu go'zal kunlarni butun umrlik video tasvirga muhrlab borish uchun eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh tumanimizda, viloyatimizda yagona studiya, nafaqat viloyatimizda, butun respublikamizda, butun dunyo bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda YouTube platformasi orqali o'z obunachilariga, o'z muxlislariga ega ijodkori Arturbek studiyasi bugun siz va bizga xizmatlar. Qadrli xonimlar hamda janoblar, mehmonlar hamda mezbonlari, dasturxonlarimiz ochiq, barchangizga yoqimli xordiq tilaymiz. Kutib oling, kutib oling badiy maydonimizda el suygan san'atkori, sevgi, muhabbat, vafo kuychisi, shirali ovoz sohibi, ustoz san'atkorlar duosini olib xalqqa xizmat qiladigani estradamizning porloq yorqin yulduzi, shou biznes olamida o'zining o'chmas tarixiy o'rniga ega ijodkori, asl olot farzandi, qarshi olas sazlari bugun sizning diqqatingiz markazida Farruxbek Abduhamidov xizmatda. San'atkorga ne kerak bo'lsa, bir dasta gul bo'lmasa, olotimni tanti xalqidan bitta chiroyli guldiroz qarsi kerak azlari.